Yosh avlodni jismonan sog'lom, ma'nan barkamol va iqtidorli etib tarbiyalashda sport maktablarining o'rni beqiyos. Bu dargohlarda yoshlar nafaqat sport mahoratini oshiradi, balki intizom, iroda, matonat va g'alabaga intilish kabi muhim fazilatlarni ham shakllantiradi. Ana shunday maskanlardan biri Toshkent shahri Bektemir tumanidagi 2-son sport maktabi bo'lib, bu yerda yuzlab yoshlar o'z iqtidorini ro'yobga chiqarish yo'lida muntazam shug'ullanib kelmoqda. Bugungi kunda mahallalarda aholi farovonligini oshirish, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda ularni sportga keng jalb etish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, Bektemir tumanidagi Abay mahalla fuqarolari yig'inida ham aholi, ayniqsa yoshlarning sport bilan muntazam shug'ullanishi uchun zamonaviy sport maydonchalari faoliyati mavjud. Mahallada 8352 nafar aholi istiqomat qiladi. Shundan 1897 nafari 14-30 yoshdagi yoshlar bo'lib, 540 nafari esa nuroniylardir. Sportning turli yo'nalishlari bo'yicha tuman, shahar va respublika musobaqalarida g'olib hamda sovrindor bo'lib kelayotgan yoshlar esa buning yaqqol isbotidir. Sport bugungi kunda nafaqat sog'lom turmush tarzining muhim omili, balki yoshlarning iqtidorini yuzaga chiqarish va ularni yuksak marralar sari ruhlantiradigan muhim yo'nalishlardan biridir. Bektemir tumanidagi 2-son sport maktabida ham aynan shu maqsad yo'lida izchil ishlar olib borilmoqda. Bu yerda yosh sportchilar uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Bugungi kunda sport maktabida olimpiya yo'nalishlarini qamrab olgan 14 turdagi sport bo'yicha mashg'ulotlar tashkil etilgan. Tajribali murabbiylar rahbarligidagi sportchilar nafaqat jismoniy tayyorgarlikni mustahkamlamoqda, balki intizom, matonat va g'alabaga intilish kabi fazilatlarni ham shakllantirib bormoqda. Bugungi kunda sport maktabimizda 1300 ga yaqin sportchilar shug'ullanib kelmoqda. 2026-yil Prezident Olimpiadasida Toshkent shahar bosqichida sport maktabimiz o'tgan yilga qaraganda bu yil ko'proq medallar qo'lga kiritildi. O'tgan yili 9 ta jami medal kiritilgan bo'lsa, bu yil medallar soni 19 ta bo'ldi. Sport maktabimizda asosan tekvando, yunon, rum hamda erkin kurash sport turlari bo'yicha chempionlarimiz bor. Sport maktabi tarbiyalanuvchilari yil davomida turli nufuzli musobaqalarda, jumladan olimpiya cho'qqilari va 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi bellashuvlarda faol ishtirok etib kelmoqda. Xususan, olimpiya cho'qqilari sport musobaqalarining hududiy bosqichida sportchilar 2 ta oltin, 6 ta kumush va 11 ta bronza medalni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Mahallada amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari sport infratuzilmasini rivojlantirish va yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar sog'lom hamda faol avlodni tarbiyalashga xizmat qilmoqda. Bu kabi sa'y-harakatlar kelgusida yurtimiz sharafini nufuzli musobaqalarda munosib himoya qiladigan yangi chempionlar safini yanada kengaytirishga mustahkam zamin yaratmoqda.